Hozir ekranda ko'rgan narsangiz tarixdagi birinchi savdo avtomat mashinasi hisoblanadi. Ha, siz tanga tashlashingiz evaziga bir stakan muqaddas suv olishingiz juda oddiy qurilma, shunday emasmi? Bu mashina birinchi marta 1-asrda yashagan matematik va muhandis Aleksandriya qahramon asarlarida tasvirlangan. Hozirgi kunda ushbu mashinalar hamma joyda mavjud, ammo ular ixtiro qilinganligini tasavvur qilish qiyin. Bu videoda biz o'tmishdagi texnologiyalar va bugungi kashfiyotlar haqida gaplashamiz. Ular bugungi kunda ham butun dunyoni dahshatga solib kelmoqda. 2000 yildan ko'proq vaqt oldin Xitoyda kuchli qurol yaratildi. Uning kuchini faqat Kalashnikov miltig'i bilan taqqoslash mumkin. Bu ehtimol tarixdagi birinchi tez uchar qurol hisoblanadi. Garchi odamlar o'q va boshqa zamonaviy ixtirolardan hali ham uzoq bo'lsa-da, quyida sizga bularni oddiygina tushuntirishga harakat qilaman. Askar qanchalik ko'p dushmanni o'qqa tuta olsa, u shunchalik samarali hisoblanadi. Va Xitoylik jangchilar Zeus kamoni orqali o'qni joylashtirib, harakatni bir qo'l bilan amalga oshirilishi tufayli undan foydalanish nihoyatda samarali hisoblangan. Agar siz o'rta asrlarning kamonlarini ko'rgan bo'lsangiz, bu Xitoy kamonini juda boshqacha tasavvur qilishingiz mumkin. Zeus kamoni orqali 15-20 soniyada 7 dan 10 tagacha o'q uzish mumkin bo'lgan. Lekin biz birinchi versiya haqida gapiryapmiz. Shu bilan birga, bu kamonning yangilangan versiyasi ham mavjud bo'lib, u bir vaqtning o'zida 2 yoki 3 o'q otishi mumkin. Shuning evaziga esa yaxshi kamonchi daqiqasiga 10 o'q uza olishi mumkin. Bularning barchasi miloddan avvalgi 2 yoki 3 asrlarga yoki undan ham oldinroqqa borib taqaladi. Zeus kamoni oxirgi marta haqiqiy janglarda ham ishlatilgan. 19 asrning oxirida bu shunchaki kamon emas, balki abadiy klassika bo'lgan va yana bir qiziq fakt. Xitoy kamonini takrorlovchi bu kamon vintlar 1873-yil modelidagi tezligi bilan mo'ljalni o'qqa tutmoqda. Qo'l miltig'i bu Kalashnikov kabi yaxshi emas, ammo baribir avtomat miltiq qadimgi Xitoyning yagona texnologiyasi emas. Bizni hayratga soladigan bir narsa mavjud bo'lib, u janubiy sharqiy Xitoy arxeologlari tomonidan 2000 yillik ish qurolining topilishidir. Bu gidravlik bolg'acha qishloq xo'jaligi ishlari uchun mukammal tandem bo'lib, oqim charxpalak palaklarini aylantiradi va bolg'alar o'z og'irliklari ostida donga urilib, uni ezib tashlashadi. Elektr energiyasi yo'q, tushlik tanaffussiz, gidravlik bolg'a 24 soat ishlashga qodir. Haftada 7 kun va har bir bolg'a 445 newton kuchi bilan uriladi. Shuning uchun bitta mashina 10 kishini o'rnini bosishi mumkin bo'lgan va uxlashi, ovqatni iste'mol qilishi yoki o'zlarining Instagram sahifalarini tekshirishi ham shart bo'lmagan. Bu shunchalik qulay qurilmaligidan Xitoylik ustalar ushbu ixtiro bilan kamida 15 yil davomida donni maydalash va un ishlab chiqarish uchun gidravlik bolg'adan foydalanganlar. Ammo bir necha asrlardan so'ng u Xitoy sanoat inqilobi paytida metal quyish uchun ishlatilgan va hali ham butun dunyoda zamonaviy fabrikalarda ishlatiladi. 2000 yildan so'ng albatta gidravlik bolg'alar bir-biridan farq qiladi, ammo yo'nalishi baribir bir xil bo'lib qolaveradi. Qolgan shu kabi ajoyib tarixiy ixtirolarni keyingi videolarimizda kuzatib boring.